Hammaga annyeong, sizlar bilan Get Ready With Me. Bugun Baby Monsterdagi Chikitani obrazini qilib ko'ramiz. O'xsharmikan, yo'qmi, man bilmayman. Tayyor bo'lsalaring, biz boshladik. Xo'p, man bugun uchrashuvim bor, shuning uchun ham ko'ylak tanlashga qaror qildim va Baby Monsterdagi Chikitani obrazini qaytarib ko'raman dedim. Va ko'ylak прям prinsessalarnikiga o'xshadi. Настроение m juda ham zo'r. Каблук ka kiysak, oddiy qora каблук ni kiyamiz. Va obraz qanaqa turishini qaranglar, qizlar. Hozir soch bilan, aksessuarlar bilan qanaqa ko'rinadi. Bunaqa sochni birinchi marta qilib ko'ryapman va manga yangi ochilish, chunki man o'zim birinchi marta shunaqa stilda ko'ryapman. Aksessuarlarga kelsak, braslet bilan sirg'ani tanlashga qaror qildim. Boshqa hech narsa kerak emas deb o'ylayapman. Biram qaranglar qanaqa ko'rinishini, qizlar. Prinsessa, просто вау. Baby Monsterni qo'shig'ini eshitib, самооценка mizni ko'taramiz va obrazga sevilamiz. Просто judayam yaxshi, judayam go'zal. Ayol kishilarimiz o'zi boricha go'zal deb hisoblayman. Shuning uchun ham rahmat ko'rganlaring uchun. Fikrlaringni kommentariyada yozib bildiringlar, layk bosinglar, подписка bosinglar. Hammani quchoqladim, rahmat.